Prezdagi shashlikxonaga ham borib ko'ring deyishgan ekan. Mana Prezdagi shashlikxonani topdim. Men oldin bilmas ekanman. Hozir bu joyda narxlari bilan tanishib ko'ramiz, a? Assalomu alaykum, akalar, charchamayapsizlarmi? Shashliklaringni meni kuzatuvchilarim maqtab, o'sha yerga ham borib ko'ring, narxlarni qolganlarga ham bir ko'rsating deganligi uchun shu yerga keldim. Shuning uchun narxlar bilan kuzatuvchilarni bir tanishtirmoqchiman. Narxlarimiz arzon, aka. Qiymamiz 10 ming, achchiq qiymamiz 10 ming, кусковой imiz 20 ming, вырезка 25 ming, do'lma 12 ming, стейк 40 ming, qanot 14 ming, file 14 ming, jigar 14 ming. Go'shtlarimiz halol, pokiza. Eksport go'shtlar emas, o'zimizni местный jaydari go'shtlar. Novoz. Mana, o'rtoqlar, o'zlaring ko'rdilar. Qolgan joylardan ko'ra ancha arzon ekan. И hozir men yeb ham ko'raman, ikkita заказ qilib yeb ham ko'raman, xudo xohlasa. Bu ko'rinishidan yaxshi, zo'rga o'xshayapti.